Alaykum. Assalomu alaykum. Akmal aka bilan bog'landikmi? Ha, Akajonim, sog' salomatmisiz? Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Ayni daqiqalarda sizga ijtimoiy tarmoqlarda yuritib borilayotgan yurakdan yurakkacha tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sizni bemavrid bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, rahmat. Va bugungi chiroyli sanada dunyoga kelgan ekansiz. Nurafshon, fayzli kuningiz muborak bo'lsin. Xo'p, rahmat. Arzimaydi. Bugungi shodiyona kuningiz, nurafshon fayzli ayyomingiz munosabati bilan sizni samimiy tabriklab, xursand qilib, kayfiyatingizni ko'tarib, sizga unutilmas onlarni baxsh etishni niyat qilgan yaqin insonlaringiz nomidan bizning loyihamizga sizga atalgan qalb so'zlari, samimiy tilaklari yozilgan tabriknoma maktubi yetib kelgan ekan. Ushbu kutilmagan tabriknomani kimdan kutgan bo'lardingiz? Singlim Gulshan bo'lsa kerakda, Gulshan. Mashalloh, joningiz sog' bo'lsin, mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin. Mana Ha, rahmat. Sog' bo'lsin. Ilohim. Baxtimizga sog' bo'lsin. Ilohim, mana shunday samimiy tabriknomalarni sizga cheksiz hurmat va ehtiromi borligini qayta qayta bayon qilgan holda, yerdagi jannatingiz bo'lmish mehribon onajoningiz Zamira aya va go'zal singlingiz Gulshanxon yo'llaganlar. Qimmatli vaqtingizni ular uchun ayamasangiz, siz tomiga kelgan chiroyli va betakror tabriknomamizni siz uchun Allohim qodir qilgani qadar taqdim aylasam. Xo'p, rahmat ko'p. Rahmat. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Assalomu alaykum. Biz uchun aziz va yaqin bo'lgan qadrdon akajonim. Bugungi hayotingizdagi eng go'zal va eng quvonchli kunlardan biri tavallud ayyomingiz va Allohga banda Habibimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan shukronalik, shodiyonalik kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklab, qutlab qolamiz. Dunyodagi barcha ezgu tilaklarni yo'llayman. Ilohim, umringiz chinor daraxtidek uzun, rizqingiz ulug' bo'lsin. Borligingizni baxt deb bilguvchi yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' omon bo'ling. Allohimning panohida, nazarida bo'lib, o'ylagan barcha ezgu orzu maqsadlaringizga bekam ko'z erishib yuring. Yigit boshingiz hech qachon egilmasin. Egilsa ham faqat 5 vaqt namoz uchun egilsin. Qiyomatligim Robbim umringizni ziyoda qilsin. Qaddi baland, qaddidan-da qadri baland, chehrasida kulgu, tabassum, har kunida ma'no va mazmun topa olgan yaqinimsiz. Robbim kasbi koringizni barakasini bersin. Haj, umra ziyoratlariga takror va takror birga borishni mehribon Robbim nasib ro'z aylasin. Nurli yuzingizdan kulgu, tabassum hech qachon arimasin. Dunyo turguncha turing. Farzandlaringizni rohatini ko'rib, piru badavlat bo'lib yuring. Mehr oqibatimiz abadiy bo'lsin. Akajon, otamdan keyin menga suyanch, dalda bo'lib turadigan yaqin insonimsiz. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham meni oldimda turadigan maslahatdoshim, jigarimsiz. Nurli yuzingizdan kulgu, tabassum hech qachon arimasin. Eng yaxshi kunlarimizda o'zingiz bosh bo'lavering. Sizni juda qattiq yaxshi ko'raman. Sizdek akani nasib etgan mehribon Robbimga hamdu sanolar bo'lsin. Boringizga shukur, akajonim, boringizga shukur. Menga armonlarning tishi o'tmaydi. Alamlarning hasraton tishi o'tmaydi. Ko'nglimga g'amlarning nishi o'tmaydi. Qalqonim, suyanchim, akam bor mening. Xatoyim ko'paysa ko'rsatib yo'llar. Doim men tomonda, doim qo'llar. Yurak bog'larimni bosmaydi cho'llar. Qalqonim, suyanchim, akam bor meni. Boshim egilmaydi hech bir g'animga. Zarraga tegmaydi aslo sha'nimga, jonimga halovat, kuchdir tanimga. Qalqonim, suyanchim, akam bor mening. Deya mana shunday chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklar-yu dil izhorlarini siz tomonga taqdim etib qolganlar. Xo'p, rahmat. Sog' bo'linglar, sizlar ham baxtingizga sog' bo'lsin, singlim ham. Ilohim. Akamni, baxtiga, bolalarni baxtiga, kuyov bilan qo'sha qarisin. Ilohim, yo'llagan go'zal duolaringiz ijobat bo'lsin, 100 yoshlarga kiring. 100 yoshga kirganingizda ham sizni ana shunday tabriklash menga nasib qilsin. Xo'p, rahmat, sog' bo'linglar sizlar ham. Yana bir Rahmat. tavallud ayyomingiz bilan qutlagan holda siz bilan. G'oyibona suhbatimizga yakun yasaymiz. Hamisha Allohimning panohida bo'ling. Rahmat, xo'p. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun.